hadislarning hammasi shundan iborat. U zotning sabrlari, halimliklari, saxiyliklari, shijoatlari hammasi hadislarda bayon qilingan. Demak, siz bilan biz mo'min musulmonlar yaxshi xulq nima, yomon xulq nima bilishni ilohiy yo'lini bilamiz. Alloh aytib berganini qilamiz. O'zimiz o'ylab chiqarib olmaymiz. Yoki otamiz aytgan edi demaymiz. Yoki kimdir yana boshqadan olganimiz yo'q. Allohdan, to'g'ridan to'g'ri Allohdan olgan ta'limotlar orqali. U Qur'on bo'lsin, sunnat bo'lsin, baribir hammasi ilohiy ta'limot. Ana shulardan biz yaxshi xulq, yomon xulqni ajratamiz. Yaxshi xulq bilan xulqlanishga harakat qilamiz, yomon xulqdan chetlanishga harakatda bo'lamiz. Avvalgi ulamolarimiz shu mavzuni gapirib-gapirishib, ashu oyatlarni keltirib, shunga qarab odam topolaveradi o'zi, yana qarashi kerak, undoq-bundoq deydi, chunki u vaqtida uncha demak, manbalar ko'p bo'lmagan, imkonlari yaxshi bo'lmagan. Lekin hozirgi kunning ulamolari Qur'oni Karimda va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnatlarida zikr kelgan husni xulqlar va yomon axloqlarni hammasini juda puxta o'rganishib chiqdi. O'rganishib chiqib, makarim nazratun na'im fi makarim axloqin nabiyil karim degan katta 12 juzlik mana shunday mashinada keladi har biri ensiklopediya tuzishdi. Hammasini batafsil bayoni kelgan. Shu yerda 200 ta husni xulq borligi aytilgan va har birini sifati Qur'on oyati bilan payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari bilan sahobalarning asarlari bilan hujjat dalilli asosda bayon qilingan. 200 ta husni xulq va 161 ta badxulqlik, axloqsizlik, yomon xulq zikri kelgan. Demak, siz bilan bizga oson. Uni axtarib boshqa qilishimiz yo'q, kitoblarimiz bor. Qarab topib, qaysinisi husni xulq bo'lsa, shuni mahkam ushaymiz. O'zimizda yo'q bo'lsa, demak, paydo qilish harakatidan bo'lamiz. Kuchsiz bo'lsa, kuchlantirish harakatida bo'lamiz. Yomon xulq bo'lsa, ko'rib, undan demak, judo bo'lishga, ajrashga, unga yaqin yo'lamaslikka harakatda bo'lamiz. Ana shunda inshaalloh ko'zlangan maqsadga erishishimiz nihoyatda oson bo'ladi. Mashoyixlarimiz mana shu bobni aytib borganlaridan keyin axloq masalasi, insonni go'zal xulqli bo'lishi, bad xulqlardan uzoq bo'lishi go'daklikdan boshlanadi. Shuning uchun bolani tarbiyasiga e'tiborni katta qaratish kerak deydilar. Chunki bola tug'ilganda jasadi kichkina 2 kilo, 2 yarim kilo, 3 kilo atrofidagi jasadcha bo'ladi. Uni qalbi ham ruhi ham shuncha kichkina bo'ladi. Jismi o'sgani sari, kattaygan sari, demak uni qalbini ham, ruhini ham tarbiyalab o'stirib borish kerak. Jismini yuvib, tarab, unga moy surtib, yana qandaydir o'stirishi uchun oziq-ovqat berib, boshqa qilgandan keyin, demak ruhini ham birga o'shundan qo'shib tarbiyalab borish kerak. Ruhi sog'lom bo'lishi uchun, baquvvat bo'lishi uchun bir tekstda o'sish uchun barcha chora-tadbirlarni ko'rish kerak. Shuning uchun emizganda deydi, haloldan bo'lgan sutdan emsin bola. Chunki harom sutni emgan bolada baraka bo'lmaydi, ya'ni sutida. Sutda baraka bo'lmaydi, Xudo o'zi saqlasin. Shuningdek aytadiki, o'sha bola kichkinaligida quloqiga birinchi azon kirsin, takbir kirsin. Niyat yaxshi. Doim shu azon takbir eshitib yursin, Allohning kalomini eshitib yursin, ilohiy madhiyani eshitib yursin, quloqiga doim yaxshi narsa kirsin. Ana o'sha go'dakka demak, hali hech narsani anglamagan vaqtida ham quloqiga yaxshi narsalar, Allohning kalomi, xayrli, barakali duolar, boshqalarni kirishi uchun ota-ona chora-tadbir ko'rish kerak. Asta-sekin o'sib-o'sib bandani, ya'niki bolachani, go'dakni birinchi to'qilinishidan narsasi ovqat bo'ladi. Oziq-ovqat. Demak, o'sha oziq-ovqatni tartibli va halol pok, chiroyli tarzda yeyishni o'rgatish kerak. Ovqatni yeyishni o'rgatayotgan paytda juda aniqlik bilan, ehtiyotlik bilan bolani
badnafs bo'lib qolishini oldini olish kerak. Mo'tadil ravishda ovqatlantirish kerak va ana shu sog'liqqa, salomatlikka, jismni yaxshi o'sishiga yordam beradigan ovqatlarni o'lchov bilan ko'paytirib yormasdan berish kerak. Bola kichkinaligini o'zida ko'p ovqatga o'rganib qolsa, badnafs bo'lib qolsa, keyin borgan sari hakkalab ketadi, oqibati yaxshi bo'lmaydi deydi ulamolarimiz. Ana endi o'sha ovqatni o'ng qo'lda olishni o'rgatish kerak bolacha o'zi yeydigan bo'lganda, o'ng qo'liga berib yoki chap qo'li bilan ushlab olsa, yo'q deb olib, yana o'ng qo'liga tutqazib, mana shu odoblarga rioya qilish kerak. Hozir ko'p odamlarimiz chap qo'li bilan ovqat yeydi. Juda ko'p odamlar. Hatto men xalqaro ulamolarning ichida turib ham o'zimiz odamlardan nihoyatda uyaltib ketganman. Musulmon madaniyatida chap qo'lda ovqat yegan nihoyatda odamni g'ashiga tegadigan narsada, chiday olmaydi odamlar. Ba'zilari turib aytaveradi, o'ng qo'lingda ye deb yuboradi. U chap qo'lda yeyotgan katta oqsoqol odam. Nima bo'lgan? Ota-onasi o'rgatmagan. Biroq aytmagan shunga. O'rganib qolgan. U uchun hech narsa emas. Chunki o'rganib qolgan. Umri bo'yi shuni qilyapti. Lekin bu ta'limotlarni bilgan odamga ko'rganda nihoyatda demak og'ir botadi. Mana shu ma'noda demak bolalarni kichkinaligidan o'rgatib borish kerak. Oziq ovqatni halolini yeyishi, mo'tadil yeyishi, odob bilan yeyishini o'rgatish kerak. Odoblarning hammasini o'rgatish kerak. O'tgan darslarda muroqabani aytdik. Ya'niki har bir narsani Alloh ko'rib turadi degan e'tiqod bilan qilish. Ulamolarimiz aytadiki, shu muboh narsalar. Muboh narsalar, odatlar, mana ovqat yeyishmidi, tahoratxonaga kirib chiqishmidi, boshqalarni shu sunnatga muvofiq qilsa, ana muroqaba hosil bo'ladi. Sunnat turib, uni teskarisini qilsa, demak Alloh ko'ribdi, turibdi degan xayol boshqaga ketgan bo'ladi. Ana shu ma'nolarni o'rganish kerak. Juda alaydaqa xushxo'r tanlangan ovqatlarni ketma-ket bermasdan, ba'zi vaqtda qattiq nondan ham uchrab tursa, shunaqa oddiy, nihoyatda sodda ovqatlarga ham bolalarni o'rgatish kerak. Bolalar doim shunaqa yumshog'ini yeb yuraman ekan degan xayoliga kelib qolmasligi kerak. Undan keyin kiyim-kechak. Kiyim-kechagini ham qarab yaxshi, o'zini sog'ligiga ketadigan, unaqa faxrlanadigan uchun emas. Alloh o'g'il bolalarga, erkaklarga harom qilganlarni o'g'il bolalarga kiydirmaslik kerak. Qizlarga o'zlariga mos qilib kiydirish kerak. Shu kichkinaligidan demak tayyorlanib o'sib borish kerak. Chiroyli, yaxshi, pokiza kiyimlarni kiydirish kerak. Bolalar shunga o'rgansin. Doim kiyimi pokiza bo'lishini. Agar mabodo bir ko'chada biror narsa tegib qolsa, yig'lab uyga kiradigan bo'lsin-ki, mani kiyimim kir bo'lib qoldi, almashtirib beringlar deydi, o'n darajada bo'lsin. Ko'nikib qolmasin kir tasir o'rishga. Ana o'shuna qilib, sekin-sekin bolani tarbiyalab, gap o'qadigan bo'lganda la ilaha illallohni, kalima-i shahodatlarni, boshqalarini sekin-sekin aytib, tushuntirib, muloyimlik bilan o'rgatish kerak. Muloyimlik bilan Sahl ibn Abdullohni radhiyallohu anhu qissalari bor. U muroqaba nimasida ham keladi, lekin men shu yerga qo'yibman bolalarni tarbiyasi kitobda. U kishi o'zlari aytadi, men 3 yoshlar chamasida ekanimda tog'am kechasi namoz o'qiyotgan, tahajjud o'qiyotganligini turib tomosha qilar edim. Buni sezgan tog'am oldimga keldi-da, "Sahl, yaxshimisan?" dedi. "Ha," desam, "Har kecha turyapsan?" "Ha, turyapman." Shu turganingda bir nafasda Alloh men bilan, Alloh meni ko'rib turibdi, Alloh meni guvohim deb 3 marta aytib qo'ygan, xo'pmi dedi deydi. Xo'p dedimda, shuni har turganimda aytadigan bo'ldim deydi 3 martadan. Keyin bir muddatga yetganda tog'am yana kelib, "Aytyapsanmi?" "Ha, aytyapman, mana aytib beraymi?" deb aytibdi. "Endi 11 marta qilgin, xo'pmi?" debdi. "Xo'p" deb yana 11 martadan aytdim deydi. Bir muddatda shu kichkina bo'lsam ham deydi, halovatini Alloh qalbimga soldi deydi.